Kolami yoki Pepsi? Balki ikkisidir. Hop, biz stul tanlaymiz. Pepsini ozmas surib, o'sha qarama-qarshi tomonga suramiz, ya'ni belgilab olib, to'g'rilab chiqamiz. Logotipni olamiz va joylashtirib olamiz o'rtaga qilib. Endi blending mode ga o'tib, highlight ga qo'yamiz. Va Ctrl Alt G ni bosib, unga clipping mask beramiz. Blending option ga o'tib, u yerdan mana shu yerni to'g'rilaymiz. Altni bosib, ikkiga ajratib olamiz va yana to'g'rilaymiz. Bunisida ham xuddi shunday. Va OK ni bosamiz. Endi kopiya qilamiz, ustiga olib chiqamiz va mishkani o'ng tarafini bosib, clipping mask ga bosamiz. Ikkilasiga ham blending mode ga o'tib, highlight ga qo'yib olamiz. Va opacity ni ozgina kamaytirib qo'yamiz. Qarabsizki, tayyor.